oxira, yodda qolar xotira. Tarixni muhrlagan devoni Xudoy bergan. Shivirlar, dashtning sayroq dili bu, Qoraqalpoq eli bu. Qalbni to'ldirib gashtga, to'lqinlar urib dashtga, esgan yillarda tengsiz, barhayot orol dengiz. Tosh ham so'ylaydi bunda, qum ham kuylaydi bunda. Shoirlar bitar doston, tinglaydi yeru osmon. Aydinlar, aydinlar, go'zal aydinlar, sevar yorga bizdan salom aytinglar. Olamning bor nolasi, ko'rki odam bolasi, deb aytdi Ajinyoz, insonni aylab e'zoz. Asrlar kim so'zi bor, el qalbida o'zi bor. Ilhom bilan siylab xat, qo'lga soz oldi berdat. Egnidan qoqib gardin, kuyladi elning dardin. Kelurmi dedi bir kun, yaxshi kunlar xalq uchun. El g'amini chekdi u, umid gulin ekdi u. Chin shoir so'zi o'lmas, yaratgan bog'i so'lmas. Yashillikka burkangan, yaxshilikka o'rgangan, go'zallikka azal esh, shahri sabzdir, shahri kesh. Oyday to'lin bu yurtda, ko'hna so'lim bu yurtda, yuksalgan ochiq chiroy, afsonaviy oq saroy. Obidaki sochgan nur, me'mori Amir Temur. Faxrlanib so'ng chunon, so'z dedi sohibqiron. Qudratimizga nogoh, shubha qilsa hay gumroh. Biz qurdirgan imorat, unga bo'lmaydur ibrat. Ispan elchi Clavijo kelib qildi tamosha. Saltanatni kezdi u, kuch qudratni sezdi u. Hayratlarda qolib lol, so'zlariga qo'shib bol. Ta'rif topolmay sira, bitti go'zal xotira. Buxoro jonga oro, jumla jahonga oro. Qadim hamda navqiron, ziyo sochgan nur makon. Odamga bo'lgan manzur, olamga bo'lgan mashhur. Savdo, hunarda a'lo, ilmu iymonda peshvo. Varaqsha ham ko'p qadim, tarixga ega azim. Hashamatdan xotirot, devorlarda qolgan yod. Poykentda turfa karvon, uchrashardi farovon. Nom olgan so'x diyori, tamaddunlar gulzori. Buxoron nur beshigi, Turon zamin eshigi, shon shuhrati yarashgan, Rumu Makka talashgan. Quyosh tillo keltirar, qadim imlo miltirar, gumbazida nur chiroy, minorida yulduz oy. Qur'on nuri yaraldi, olam uzra taraldi. Asr o'tib Buxoro dunyoga berdi daho. Hadis ilmida sulton,
zahmat chekib ulchinon zo'r kitob qildi bunyod. Buxoriy edi ul zot. Asr o'tiboridan oy chiqdi Buxorodan. Tug'ildi Ibn Sino qomusi olim dono. Dardki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob. Tib qonunlari hamon o'tsa hamki ne zamon. Ko'mak berib beminnat el yurtga qilar xizmat. Bu zaminki tabarruk ko'p daho bergan buyuk. Bahovuddin Naqshband shu qutlug' yerga dilband. Haqni tanib bildi sir, tariqatga bo'ldi pir. Qo'l ishda haqda ko'ngil bo'lsin deb berdi tahsil. Amal qilsa gar inson yuksalur unda iymon. Ziyo taratgan shahar asl sharif mo'tabar. Buxoro dovrug'i chin qubbatul islomi din. Qadim qo'rg'on Termiz bu. Tarix qo'rg'on Termiz bu. Bunda bor bag'ri kenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil sokin. Rivoj topib muloqot, shundan fayzu barokat. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino. Ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga, yo'g'rilgan ma'rifatga. Termiziy Abu Iso muhaddis buyuk siymo. Kezdi Xuroson Iroq, Hijoz u Shom ko'p yiroq. Ilmda bo'lib oftob, tuzdi sahih bir kitob. Ul Sunani Termiziy qalblarda hanuz izi. Termiziy Burxoniddin sirlar bilimdoni chin. Sufiy zot haqqa hamroz, Rumiyga bo'lgan ustoz. Shamoldan ham uchqur davon otlari mashhur. Qilichlarki yasalgan dunyo loldir azaldan. Olov qaridagi loy, jon topib ochgan chiroy. Axsikent qadim qo'rg'on, ilmu hunarga makon. Bu zamin dunyo ko'rgan, fozil olimlar bergan. Ahmad Farg'oniy ustoz topdi Misrda e'zoz. O'lchab daryoyi Nilni, qoyil qoldirdi elni. Ilmi Nildek keng edi, ummonlarga teng edi. Bunda buyuk musofir
Mirzo Bobur, shohu sarkarda shoir, dardi zamonga doir. Bor elga yaxshilik qilg'ilki mumkin yaxshi yo'q. Kim degaylar dahraro qoldi falondim yaxshilik. Ko'shku bog'lar soldirgan, Bobur noma qoldirgan. Asrlar soldi savlat, u shidda qurgan davlat. Boburiylar merosi olamda yo'q qiyosi. Toj Mahal poydor hamon, dovrug'i yuksak osmon. Ajdodlar ki bunyodkor, avlodlar qonida bor. Nazmiy muhit qo'qonda, noyob bo'lgan jahonda, shoirlar aylab vatan, gulladi she'riy chaman. Garchi taxtda ham beka, she'riyatda malika. Nodira bitgan ash'or hanuz o'qilar takror. Kel dahrni imtihon etib ket, sayri chaman jahon etib ket. Maqsad na edi jahona kelding, kayfiyatingni bayon etib ket. Fahri qadimdir Toshkent, shahri azimdir Toshkent. Qachondir turkiy xoqon, ming o'rikda quchgan shon. Bunda do'stlar sirlashgan, elu yurtlar birlashgan. Qo'li gul usta inson, yog'ochga ham bergan jon. Temir shaklga kirgan, tillazar jilo ko'rgan. Ipdan yaralib mato, chiroy topgan bexato. Shundan e'zozda hunar, elning ham rizqi unar. Sufiylar ham el aro, ilmdan sochdi ziyo. Kaffol shoshi nur sochdi, irfon eshigin ochdi. Qulf yasab halol yedi, donish taratib dedi. Qalblarni ochsa bilim, qulflar yechilgay shu zum. Sufi shayx zangi ota, chandon riyozat torta. Yaylov kezib aytdi zikr, uyg'otib shukru fikr. Xo'ja Ahror vali zot aytur edi bot. Kimda qanoat bordur, unga saodat yordur. Ma'rifatga chin shaydo, jadidlar bo'ldi paydo. Ustoz qori munavvar, Avloniy, qodiriylar. Uyg'onsin deya elni, mahkam bog'lashdi belni. Joni bo'lgan fidolar, ma'rifatchi bobolar. Ular nomi dilda yod, pok niyati barhayot. Taraqqiy kutib ellar, uyg'onmoq istar dillar. Tarix aylandi yildi, uyg'onish davri keldi. Olam qolib hayratda, butun el yurt g'ayratda. Obod bog'u bo'ston bu,
inson hayratda qolib hayron. Oq ko'ngil tanti azim, bu xalqqa qilgay ta'zim. Majmuani qilgan jam, Buyuk me'mor nomi ham Taratib shon shavkat, tarixda qolar abad. bu diyorda dunyolarcha umidlar bor, niyatlar bor. O'zing asra shu jonajon vatanimni, Parvardigor. Ona yurtim, ming asrlik azim xalqim, yangi zamon qurayotgan mardlaringga ta'zim xalqim.